Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, qadrli obunachilar. Rahmatli Uz kanalining ashaddiy muxlislari. Bugungi qo'zi qo'chqorlarimiz soni 12 dona, yosh oyliklari 5-6 oylik. Yeb ichishlar a'lo darajada, oyoq qo'llari uzun, gazi uzun, tikka dumba, rakita dumbalari kelgan. Narxlari ham yengil. Xudo xohlasa 2 700 mingdan 12 tasini bir joyga dastavkasi ichida qilib xonadoningizga yetkazib berishimini Toshkent, Samarqand gacha qilib beraveramiz mana akalar. Olib boqib maza qilinglar. Xudo xohlasa nollar jullari ham nolga olingan. Yeb ichishlar a'lo. Yana bir hafta 10 kun sinovi bor, garantiyasi bor.